Assalomu alaykum, hurmatli Rakurs Uz kanalining hurmatli kuzatuvchilari. To'g'risini aytganda, anchadan buyon bunaqa ekran orqali men gaplashmayotgan edim, chiqmayotgan edim aniqrog'i, chunki juda ham ishlar oxirgi oylarda, oxirgi qariyb yarim yilda ishlar ko'payib ketdi. Boshqa bir loyihalarda band edim. Shuning uchun kanalimda o'zim qatnashgan video lavhalar kam qo'yildi. Va mana ishlarni biroz tartibga keltirib, yana chiqishlar qilishni boshladim. Agar ijtimoiy tarmoqlarning faol kuzatuvchisi bo'lsangiz, oxirgi paytlarda trollar haqida, trollar fabrikasi haqida ko'p gaplar bo'lyapti. Oxirgi voqealar aynan trollar bilan bog'liq. Nurbek Alimov va bir qiz tomonidan e'lon qilingan ro'yxat, ya'ni tatu talabalari va tatu rahbarlar bilan bog'liq voqealar, agar siz kuzatgan bo'lsangiz, u yerda aynan ma'lum bir siyosiy doiralarni manfaatlariga xizmat qiluvchi, qaysidir ma'noda ularga nisbatan yozilayotgan kommentlarga javob qaytaruvchi bir shaxslar guruhi haqida gap borgan edi. Ya'ni buni trollar fabrikasi deb atashdi. Troll degan so'z bu shvedcha so'z. Ya'ni bu so'z Skandinaviya davlatlarida mifologiyasi, ya'ni o'sha kuxna asotirlarida, afsonalarida qahramonlardan bittasi. O'sha toshlarni ko'tarib yuradigan bir qani g'ayratabiiy ko'rinishga ega bo'lgan jonzot. Troll so'zining o'zi bu sehr, jodu, bu hayratlantirish degan mazmunga ega. Trolling qilish bu ijtimoiy provokatsiya. Ya'ni qutquv desa ham bo'ladi. Qaysi ma'nodaki, internet saytlarida, turli ijtimoiy tarmoqlarda odamlar ustidan kulish uchun yoki epataj uyg'otish uchun yoki odamlarni e'tiborini tortish uchun o'ziga xos bir harakatlar qiladigan o'sha shaxsi noma'lum bo'lgan bir profil egasi deb aytiladi. Ya'ni trollar xohlagan bir mavzu yuzasidan, xohlagan bir voqea yuzasidan o'zlarini bir qanaqadir g'ayritabiiy bir yo'llar bilan bildirilgan fikrlarni tarqatadigan bir shaxslar hisoblanadi. Endi trollarning ham turli ko'rinishlari mavjud. Kimlardir o'sha noma'lum profilga bekinib olib, nomi ham boshqa, ismi sharifi ham boshqa, rasmi ham boshqa. Ko'p ko'rasizlar bunaqa trollarni. O'sha kiradida ijtimoiy tarmoqlarga, aytaylik, Facebookga kiradi. Xohlagan bitta o'zi yoqtirmaydi yoki kimlardir shuni troll qilib berishini so'raydigan shaxslarni iltimosiga ko'ra yoki zakazlariga ko'ra, buyurtmasiga ko'ra kirib shunaqa xabarlarni yozadigan shaxslar, ya'ni uni qoralaydigan, uni ustidan kuladigan, uni mazax qiladigan shunaqa trollar toifalari ham bor. Aytish kerakki, trollga nisbatan ijtimoiy tarmoqlarda deymizmi, jamiyatda unaqa yaxshi qarash mavjud emas. To'g'ri, bizda ham aynan troll degan atamani ancha ommalashishiga sabab bo'lgan, sababchi bo'lgan bir shaxs bor, bu Umid G'ofurov. Blogger, xullas o'zini o'ziga xos bir qarashlari bilan, o'ziga xos yumori bilan, o'ziga xos bir sarkazmlari bilan nafaqat rus blogosferasida, balki o'zbek kontentda ham ancha mashhur nom qozongan blogerlardan biri. To'g'ri, uni ko'tarayotgan mavzulari, pichin qilayotgan o'sha mavzulari ko'pchilikning e'tiboriga tushadi. Kerak bo'lsa, nima deydi, o'sha qaysidir kamchilik haqida, qaysidir bir xato haqida gapirsa, albatta bu bartaraf bo'lyapti. Mana necha yillardan bir ko'ryapmiz. Xullas, bir ijobiy troll sifatida bir obraz namoyon bo'ladi mana shu troll degan atamani, agar Umid G'ofurovga nisbatan ishlatadigan bo'lsak, bir yaxshi ma'noda o'zini bir imijini ko'tarib olgan bir bloger. Shunaqa bir trollar toifasiga men o'zim duch kelganman. Bir tashkilot haqida, bir muassasa yoki bir vazirlik haqida siz aytaylik, tanqidiy chiqish, tanqidiy maqola yoki tanqidiy video material tayyorladingiz, uni tarmoqqa joyladingiz va mana shu tanqidga nisbatan siz qilayotgan, siz tanqid qilayotgan tashkilotga nisbatan ularni shanini himoya qiluvchi, ularni demak ko'kka ko'taruvchi qanaqadir profillar ketma-ket ochiladi. Juda yangi ochilgan profillar bo'ladi. Ularni ajratib olish qiyin emas. Ismi sharifi bo'ladi, to'qilgan ismi sharif. Rasmlari ham qanaqadir umumiy rasmlar bo'ladi, lekin durizalarni qaray, juda ham kam sanoqli, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 10 ta. Xullas, yaqinda ochilgan profillar bo'ladi va bir nechta kiradida o'sha tashkilot haqida aynan siz qo'ygan materialingizdagi faqat yaxshi gaplar, faqat yaxshi ko'kka ko'tarilgan, ularni maqtalgan, aytaylik, kommentlar, izohlar, sharhlar yozadi. Bular ham aslida troll. Chunki kimnidir manfaati uchun xizmat qilayotgan, o'lik kimlardir orqali boshqarilayotgan profillar, akkauntlar hisoblanadi. Ularni ham bir trollarning turi sifatida baholash mumkin.
va aytaylik yaqinda shunaqa bir mojaro bo'lganini eshitgan bo'lsangiz kerak, youtuberlar yoki umuman blogerlar o'z shaxsiy kontentiga ega bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarda har qanday o'ziga xos bir auditoriyani yig'a olgan shaxslar, jurnalistlar, saytlar, farqi yo'q kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi yuklagan materialga berilayotgan izohlarga javob berish kerak, qonunda belgilangan degan bir fikr ketdi va juda ko'p muhokama qilindi. Va menda tabiiy savol tug'ildiki, aytaylik trollar sizga hujum qildi, o'sha qaysi ma'nodaki siz qo'ygan materialingizga yomon kommentlar yozyapti, so'kyapti. Bu YouTube'da ham juda ommalashgan, bilasizlar. So'kib yozyapti, haqorat qilyapti, boshqa. Siz uni o'chiryapsiz, o'chirasiz. O'chirishga majbursiz, to'g'ri, qonunda belgilangan. O'chirishga majburman men, masalan. Va yana bitta savol tug'iladi. Kimdir kirib bitta shaxsni yoki bitta tashkilotni faqat yaxshilayapti, faqat bitta so'kishish, faqat paxta qo'yadigan odamlar yoki profillarni ham SMS-larini yoki sharhlarini o'chirish kerakmi degan savol tug'iladi. Men ha deb javob beraman, chunki bular ham xolislik yo'qligi uchun, ya'ni bu vaziyatda aynan o'sha trollarda xolislik yo'qligi uchun ham bularni men o'chiraman, o'chirib tashlayman. Chunki vaziyatni go'yoki uyushtirish, yaxshi tomonga o'zgartirish uchun qanaqadir trollar harakatdan foydalanayotgani uchun ham men bu SMS-larni, bu kommentlarni o'chiraman. Chunki haqliman deb hisoblayman. Troll o'zi kim degan savolga qisqa londa qiladigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqdagi o'sha provokatsiya bilan shug'ullanadigan asosan shaxslar troll hisoblanadi. Trolling ham shu, demak, shunday faoliyat bilan shug'ullanishni trolling deyilyapti hozir zamonaviy tilda. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, mana internet bilan bog'liq, jurnalistika bilan bog'liq yoki hozir mana shu jarayonlar bilan bog'liq savollaringiz bo'lsa, sizni qiziqtiradigan qanaqadir bemalol izohlar yozib yoki mana shu videoni tagiga yozishingiz mumkin. Imkon qadar mana shu boradagi bilganlarimni, aytmoqchi bo'lganlarimni keyingi video chiqishlarda batafsil baham ko'rishga harakat qilaman. Sarflangan vaqtingizga rozi bo'ling, nasib qilsa biz yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling.